ma'lumki ayni paytda aksariyat yurtdoshlarimiz koronavirus kasalligi tarqalishining oldini olish maqsadida o'z uylarida qolmoqdalar karantin qoidalari joriy etilgan bugungi sharoitda ayniqsa bu o'ta dolzarb salomatligimiz avvalambor o'zimizga kerak ammo bizning xavfsizligimizni o'ylab joriy etilgan vaqtinchalik cheklovlarni to'g'ri tushunmayotgan karantin qoidalarini buzayotganlar ham oramizda uchrab turibdi surxondaryo viloyatida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida shu kunga qadar karantin qoidalariga rioya qilmagan jami 1855 ming sakkiz yuz nafar qoidabuzar shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi xabaringiz bor avtotransport vositasini maxsus ruxsatnoma stikersiz boshqarish 4 million to'rt ming so'mdan 11 bir million bir ming so'mgacha jarima qo'llanilishiga asos bo'ladi doimiy ravishda ogohlantirilishiga qaramasdan o'zboshimchalik bilan trans trasport vositasini boshqarayotgan to'qson to'rt nafar haydovchi ma'muriy jarimaga tortildi termiz shahrida harakatlanayotgan yuk avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchi o'zidan tashqari yana uch nafar yo'lovchini olib ketayotganligi ma'lum bo'ldi aslida bu avtomashina un tashishga mo'ljallangan yo'lda <laughs> qolib ketgan ekan shuni olib keldimda shuningdek cobalt avtomashinasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatiladi o'zini qurilish tashkiloti rahbari deb tanishtirgan fuqaro shaxsiy avtotransportida 4 nafar yo'lovchini olib ketayotganligini quyidagicha izohladi qurilish tashkiloti rahbariman tadbirkorsizsiz да ruxsatnimi olgansiz stikeringiz bor to'g'rimi stiker nima uchun berilgan hurmatli aochi sizga nima maqsadda nima maqsadda Ha. так доставка ucчен dehqon bozori ro'parasida yetkazib berish bo'yicha ruxsatnoma olib yo'lovchi tashish bilan shug'ullanayotgan matiz rusumli avtomashina ham qoidalarni qo'pol ravishda buzadi jarima maydonchasida barchaning e'tiborini tortib soha xodimlariga qarata haqoratli so'zlarni ayamay yog'dirayotgan mana bu ayolning xatti harakatlariga qanday baho berish mumkin iflosdi odammisan 5 nafar yo'lovchini olib ketayotgan damas avtomashinasi haydovchisi esa tashkilot xodimlarini uylariga olib borish unga yuklatilganligini rukach qildi kerakli hujjatlar ko'zdan kechirilganda damas avtomashinasi faqatgina ushbu tashkilotga tegishli bo'lgan qishloq xo'jaligi va oziq ovqat mahsulotlarini tashish uchun mo'ljallanganligi ma'lum bo'ldi menga nima deysiz menga kattalar aytgan men bilmasam ko'cha ko'yda niqobsiz yurganlarni hali ham uchratish mumkin davlat uchun har bir fuqaroning salomatligi muhim va birinchi galdagi masala jumladan 6 apreldan e'tiboran 65 besh yoshdan yuqori surunkali kasalligi bo'lgan fuqarolar o'z uylaridan o'ta zaruratsiz tashqariga chiqishi qat'iyan man etildi ammo buni qarangki ko'p qavatli uylar oldida chortana qurib ulfatbozlik qilayotgan qariyalarni uchratdik barcha qoidabuzarlarga tegishli tartibda chora ko'rildi bu, bu kabi tadbirlar joylarda davom etayapti